Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka ukalar, qo'y chorva ishqibozlari va mana bunda haqiqiy elita sovliq ishqibozlari akalar, bugungi videomizga ikki dona sovliqda haqiqiy elitasidan zo'ridan zot yo'nalishiga o'zim yoshligidan ko'paytirib olaman degan akalarimizga ikki dona kelib qoldi. Birinchi partiyamizga mana bir dona haqiqiy go'zalidan, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, xudo xolasa mana shu qo'yimizni biz обзор qilib beramiz qo'ldan kelgancha akalar. Videoni boshidan like bosib, kanalda yangi ko'ryapti turganlar obuna bo'lib, videomizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xolasa narxlari ham yengil kelgan. Obunachilar, qo'yimiz yosh, xudo xolasa tishini ham realni ochib ko'rsatamiz. Tishini ochib qo'ying bitta. Mashalloh, mana obunachilar endi ikki tishga chiqargan, quloqlari butun. Quloqlari ikkovi ham butun. Xudo xolasa yemog'i-chimog'iga bir hafta o'ylanmasa sinaverasizlar. Sog'ligiga dumba razrezlari mana tikka holatda, bo'g'oz qisirligi noma'lum. Bizga ham mana shu narsa deb berishdi. Bo'ylarini ham o'lchab ko'rsatamiz. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, quloqlarini ham o'lchaymiz. Ko'rib turganlaringdek elita hisorini tozasi mana. O'zi tulashga keldi mana jonivor. To'shlardan tulab kelyapti. Tiniq variantidan, o'ta ham go'zalidan mana. Simjun o'zi junni to'kadigan variantda obunachilar. Bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz. Realni bo'lsin hammasi deydi. Mana qo'yamiz, xudo xolasa mana. Mana yerdan balandligi. Shunga ko'rib olasizlar 85. 85 ga olaverasizlar. Xudo xolasa qo'yimizni bo'yi ham yaxshi ekan. Qulog'ini ham bir o'lchab qo'yamiz qiziqishga. Mana qulog'ini ham bir o'lchab ko'raylikchi. Kalsodan mana. Kalsoga qo'ying. Kalsodan mana. 18 plus. 18 plus olaverasizlar. Xudo xolasa qo'yimiz har tomonlama kelishgan jonivor. Yemog'i-ichmog'i, sog'ligiga bir hafta o'ylanmasdan uylaringga borganda sinab olaverasizlar. Xudo xolasa qo'yimizda aybi yo'q, kamchiligi yo'q. Obunachi ekrandagi nomerga shoshilib aloqa chiqarasizlar. Quloq 18 plus 19 ga yaqin, bo'yi 85 plus, ikki tish. Xudo xolasa kelajagi bor. Qo'chqorni yaxshisini, zo'rini qo'shib, o'zim qo'y qilib ko'paytirib yuraman degan akalarimizga tavsiya qilib qolaman. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 6 500 000 so'mga dastlabkamiz vodiy bo'ylab, undan yog'iga kelishilgan holatda realni oladiganlar ekrandagi nomerga 24 soat aloqada bo'lib turasizlar akalar. 6 500 000 so'mga akalar. Toza elita hisorini zo'ri, garbonoslari ham o'ta kelavergan cho'tki variantida. Aloqada bo'lib turasizlar, biz keyingisini ko'rsatamiz. Mashalloh akalar, mana ikkinchi partiyamizga ham bir dona haqiqiy to'xlini zo'ridan, go'zalidan, yarichkasidan qidirgan akalarimizga tuxumni singari bir qarich yung ichida emas. Tikka ayri dumba, razrezlar joyida, xudo xolasa o'ta ham kelishgan variantidan, yuzlari tiniq, garbonoslar qarang, quloq to'shashni qarang. Haqiqiy zo'ri, elitasini, go'zalini yoshligida o'zim qo'y qilib ko'paytiraveraman degan hoji akalarimizga tavsiya qilib qolaman jonivor. Haqiqiy dahshatdan bitta qo'chqorni zo'rini qo'shib qo'ysalaring, xudo xolasa qo'y qilib ko'paytirishga zo'r qilib yarab beraveradi. Tishini ham ochib qo'ying. Realli bo'lsa mana. Qo'zi, qo'yimiz ozgina qaysarroq. Xudo xolasa ishonchli mana. Turishini qarang, turishini jonivorni mashalloh. Havas qilganlar bo'lsa, niyat qilganlar bo'lsa, bittadan like bosib, ekrandagi nomerga telefon aloqa chiqaverasizlar jonivor. Haqiqiy zo'ri, elitasi. Bo'yini ham o'lchab qo'yamiz mana. Metrimiz yerdan mana balandligi 78, 80 ga ozgina kam. 78 ekan. Yosh oyligi endi buni bilmayman akalar. Bir 8-9 mi yo 10 oylik atrofida. Hali qo'zi, asosiysi yosh, qo'y qilib ko'paytirilgani, xudo xolasa juda zo'r bo'lgan. Qo'yni yuvoshligini qarang. Mashalloh akalar, qo'yni qarang. Havas qilganlar, niyat qilganlar videodan like bosib, kommentariyaga iliq fikrlaringni qoldirib turaverasizlar. Buni narxi juda ham arzon. Xudo xolasa yengil kelgan, yengil ketaveradi. Bunaqa qo'ylar ko'ryapmiz 200 dollar. Bunaqa qo'ylarni dollarda qo'yib yuborishyapti. Xudo xolasa bizda so'mga ketaveradi. So'mda kelgan yengil-yengil ketaveradi obunachilar. Buni videoni qisqa qilib narxiga o'taman obunachilar. Buni narxi 6 300 000 so'm. Bo'ladigan joyi dastavkalar buniki Toshkentgacha ketaveradi. Ikkovini bir joyga olaman deganlarga birinchi partiya ikki tish bilan bu qo'zini ikkovini bir joyga olaman deganga 6 300 000 so'mga ketaveradi ikkovi ham obunachilar. Ishqiboz aloqada bo'lib turaverasizlar xudo xolasa. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.